Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum. Xudo xolisa bugun Vayqazar kana uylarida mehmonmiz. Qizil o'ngach saratoni bo'yicha 3-chi bosqich bo'yicha salkam 3 oydan beri ichyapsizmi hali mahsulotimizni? 6-chi oy. 6 oydan beri mahsulotimizni iste'mol qilib yotdilar. Ichishlardan oldin holatlari qanaqa edi? Juda ham og'irdi ahvollar. Umuman kechasi bilan uxlamasdan yurib chiqardilar. Mutlaqo uyqu yo'q edi. Xalilani ichib boshlagandan keyin o'sha kengaygandek yara qo'yib yorgan, tushib ketgan ichkariga. Yaxshi tomonga o'zgargan. Yaxshi tomonga o'zgargan. Yara nimani turib bergansiz? Hali blokirovka qilingan yara. O'zidan to'xtagan yara. Yana blokirovka qilingan, qotib turibdi dedi. O'zingiz hozirgi paytda masalan 6 oydan beri xayrlama sotib qolgan ekansiz. O'zingizdagi o'sha o'zgarishlarni o'ylamasdan gapirib bersangiz, qisqacha iloj bo'lsa-da. Mana hozir mana sizlarning dorilarni ichayotgandan beri ancha holim yaxshi emas. Uyqu yo'q edi, uyqu normalni bo'lib qoldi. Ishtaha yomon edi, ishtaha joyiga tushdi. Ko'p mehnat mashaqqatlar evaziga bir bolasini tarbiyasi bilan shug'ullanib, rostgo'y qilib tarbiyaladi. Yolg'on gapirmadi, yolg'onga o'rgatmadi bolalarni, rostgo'ylikka o'rgatdi. Ota-onasini ziyorat qilgani borishdi, boshqa shaharda yashashardi. Kelganida haligi kenja bolasi ozgina to'polon qiluvdi. Buvisi aytdiki, yig'lamasin, kechpayt bir yerga boramiz dedi. Kechpayt bor, ishondi, yig'lamadi, jim bo'ldi. Kechki payt hali bola kiyimlarini kiyib chiroyli bo'lib tayyorgalib buvisini oldiga kelsa, ketishlikdan asar ham yo'q. Siz yolg'onchi ekansiz dedi. Yolg'onni ota-ona o'zi o'rgatib turibdimi? Hech qaysi muallimiga foyda bera olmaydi. Buni ko'rib bola buvisiga siz yolg'onchi ekansiz dedi. Yolg'onchi. Bu odamga Alloh taolo nazar qilmaydi. Unga gapirmaydi. U uchun alamli azob bor. Birodarlar, Allohga qasam, bolaga berilgan va'dani bajarmaslik tarbiyadagi eng katta xatolardan. Bolaga berilgan va'dani bajarmaslik tarbiyadagi eng katta xatolardan. Va'da berdingmi, bajar. Kelding, dada olib keldingizmi deb chiqdi. Esidan chiqib qopti. Ha, bo'pti, etak yo'q. Shart qayting orqaga. Borib erikmasdan olib keling. Modomiki bolangizni tarbiyasini buzishni xohlamaydigan bo'lsangiz. Bolangizni tarbiyasini buzishni xohlamasangiz, va'dangiz ustida turing. Avval va'da bermang agar qilmaydigan bo'lsangiz. Chunki va'da berib turib bajarmasangiz, bolaga amaliy suratda yolg'onda o'zdirgatdingiz. Amaliy suratda berilgan dars hech qachon esdan chiqmaydi. Amaliy suratda berilgan dars hech qachon esdan chiqmaydi. Bolangiz indamay qo'yaveradi, bajarmasangiz. Dada siz yolg'onchi ekansiz demaydi, indamay qo'yib bolangiz u. Hech qachon unaqa demaydi, lekin bilib qo'yadi. Ha, dedi dadam yolg'onchi deydi. Ichida. Va mana shu eng katta musibat. Keyin siz rostgo'ylik haqida ming marta va'z o'qing bolangizga, nasihat qiling, olmaydi. Chunki aytdik, amaliy suratda berilgan dars hech qachon esdan chiqmaydi. Salasatun la yukallimuhumullohu yawmal qiyama va la yanzuru ilayhim va la yuzakkihim va lahum azabun alim shayxun zanim va malikun kazzabun va a'ilun mustakbir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qiladi, sahih Muslimdan bu hadis. 3 kishiga qiyomat kunida Alloh taolo gapirmaydi. Ularga qaramaydi. Ularni gunohlaridan poklamaydi. Ular uchun alamli azob bor. Zinokor chol, yolg'onchi podshoh, mutakabbir kambag'al. Podshoh kimdan qo'rqib yolg'on gapiradi? Rost gapirishdan kim to'sadi uni? Uni rost gapi uchun hech kim muhokama qilmaydi. Endi podshoh bo'lib turib yolg'on gapiryaptimi? Alloh unga qaramaydi, gunohidan poklamaydi, qiyomatda uchun alamli azob bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan so'rashgan. Mu'min odam baxil bo'lishi mumkinmi?
Qodiyakum dedi payg'ambar. Bo'ladi ba'zida baxil. Mo'min odam qo'rqoq bo'lishi mumkinmi? Qodiyakum ba'zida bo'ladi qo'rqoqligi ham tutadi. Ayakun mu'minu kazzaban? Mo'min kazzob bo'ladimi deganda payg'ambarimiz yo'q degan. Yolg'onchi odam musulmon bo'la olmaydi. Bu narsani bolalarga yoshligidan o'rgatishlik kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muttafaqun alayhi bo'lgan hadisda aytadilar: "Alaykum bis-sidq, fa inna sidqa yahdi ilal bir." Katta hadis, tarjimasini o'qib beraman. Rostgo'ylikni o'zingizga lozim tuting. Albatta rostgo'ylik yaxshilikka yetaklaydi. Yaxshilik jannatga yetaklaydi. Bir kishi rost gapirib, rostgo'ylikda davomiy bo'lib boraversa, u Allohning huzurida rostgo'ylardan deb yozib qo'yiladi. Doim rost gapiradi, doim rost gapiradi, Alloh rostgo deb yozib qo'yadi. Yolg'onchilikdan ehtiyot bo'ling. Albatta yolg'onchilik gunohlarga boshlaydi. Albatta gunohlar jahannamga boshlaydi. Bir kishi yolg'on gapiradi, yolg'onchilikda davomiy bo'lib boraversa, Allohning huzurida kazzoblardan deb yozib qo'yadi. Hech kim tug'ilibla rostgo bo'lib qolmaydi, hech kim tug'ilibla kazzob bo'lib qolmaydi. Sekin-sekinlik bilan bo'lgan bo'ladi bu narsa. Rostgo'ylik omonat. Yolg'onchilik xiyonat. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Jami'u Sahirdan "Kaburat xiyanatan an tuhaddisa ahaka huwa laka bihi musaddiqun va anta lahu bihi kadibun." Rasululloh aytadilar, eng katta xiyonat nima u eng katta xiyonat? Eng katta yolg'on nima yolg'on? Birodaring seni so'zingga ishonib turgan vaqtida unga yolg'on gapirishing. Seni rost gapirayotdi deb ishonib turgan joyda bilib turib yolg'on gapirishing. Bu eng katta yolg'on. Bu yolg'on gapirayotgan odam, xiyonat qilayotgan odamchi o'zi his qiladi nima qilayotganligini. Tozasi nima degan oshna deydi. O tozasi mana shu zo'ri deydi. Lekin bu zo'ri bo'lmaydi. O'shchi yolg'on gapirsang ham, gapirmasang ham Alloh yozgan bo'lsa oladi. Shuning uchun qilayotgan tijoratlarga yolg'on aralashtirib, harom aralashtirib olmanglar savdogar ukalar, akalar. Unga berayotgan molingni aybi borligini bilasan, ammo mana shunisi tozasi deysan. Nuqsonni bilib turibsan. Xaridor ishondi, tozasini beryapti deb ishondi, lekin sen ishonib turgan joyda olding. Bu xiyonatning kattasi. Rostgo'ylik omonatdir, yolg'on xiyonat. Yosh bolani kichkinaligidan rostgo'ylikka o'rgatishlik kerak. Rostgo'y bo'lishlikka sharoit yaratib berishlik kerak. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Sunan Abi Dovuddan bu hadis. Abdulloh ibn Umar aytadi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam biz uyimizda o'tirar ekan, onam meni chaqirib qoldi. Lekin bir narsa beraman dedi. Yosh bola bu kishi onasi chaqirdi, "Beki, bir narsa beraman." Payg'ambarimiz, "Nima bermoqchisiz?" dedi. "Bir dona xurmo beraman." Shunda payg'ambarimiz aytdilar, "Agar unga o'sha narsani bermaganingizda, siz uchun bitta gunoh yozilgan bo'lar edi." "Beki, bir narsa beraman deysiz?" "Bir narsa beraman, beki deysiz." "Yo'q, bir narsa." "Bir marta oldingiz, qaytib kelmaydi." Muhaddis olimlardan Alloh rozi bo'lsin. Ana shu muhaddis olimlardan biri Madina Munavvaradan Basraga keldi. Bir odam bor ekan, payg'ambarimizdan bir hadisni bilar ekan. Tuyodamida, tuyodamida o'sha minglagan kilometrni bosib bordi sahroda. Haligi odamni topib so'rab surishtirib, qarasa haligi odam etagini shunday qilib o'tdi, bir narsa solgandek qilib, tuyasini mi, otini mi chaqiryapti, Mahmad deb. Hali etagini ko'targanini ko'rib, tuya yoki ot bir narsa bor deb keladi-da. Haligi odamni qilayotgan fe'lini ko'rib, bu odam yolg'onchi ekan deb orqasiga qarab hadisni eshitmasdan ketaverdi. Shunday qilib bizga hadisni yig'ib bergan muhaddis olimlarimiz. Shu darajada elashgan. Hayvonga yolg'on muomala qilayotgan odamni yolg'onchi degan. Endi odamlarga yolg'on gapirayotganlarni nima deyish kerak? Bu muhaddis birodarlar narigi mahalladan chiqmagan edi. Uzoq masofadan kelgan edi. Sahroni bosib kelgan edi. Hayvonni oldayotgan odamni ko'rib turib, bu odamni yolg'onchi deb ketyapti. Rostgo'y insonni qadr qiymati birodarlar pul bilan o'lchab bo'lmaydi.
insondagi eng go'zal sifatlardan rozgo'ylik. Undagi eng qabih, razil sifatlardan yolg'onchilik, kazzoblik. Iymon bu rozgo'ylikka bog'liq. Endi kufr esa yolg'onchilikka. Nifoq ham yolg'onchilikka boradi. Iymonning asli ochiqlik, rozgo'ylik. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam munofiqni belgilarini sanab o'tganlarida birinchisi aytganlar: "Iza hadasa kadaba." Gapirsa yolg'on gapiradi. Bu munofiqlarning alomati. Mu'minlar doim rostgo'y bo'ladi. Ha, mu'min odam baxillik qilib qo'yishi mumkin, qo'rqoqlik qilib qo'yishi mumkin. Bu narsalar tabiatida bo'lishi mumkin. Ya'ni bu sifatlar kishini mu'minlikdan chiqarmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashgan edi. Mu'min odam baxil bo'lishi mumkinmi? Ha, baxil bo'lishi mumkin. Qo'rqoq bo'lishi mumkin. Ha, qo'rqoq bo'lishi ham mumkin. Ya'ni bu ikkala sifat razil sifat, lekin iymondan chiqarib olmaydi. Ayakunu mu'minu kazzaban? Mu'min yolg'onchi bo'ladimi deb so'raganlarida Rasululloh yo'q deb javob berdilar. Payg'ambarimiz aytganlar, mu'min har qanday sifat bilan sifatlanishi mumkin. Tabiatida har qanday yomon sifat bo'lib qolishi mumkin. Faqatgina ikkita sifat mu'minda bo'lmaydi hech qachon. Al-kidb val xiyana. Yolg'onchilik va xiyonatkorlik. Bu ikkala sifat hargiz mu'minda tabiatida bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siz bilan bizni rostgo'ylikka undarkanlar aytadilar. Muttafaqun alayhi bo'lgan hadis: "Alaykum bis-sidq. Fa inna as-sidqa yahdi ilal birr va innal birra yahdi ilal janna." Rostgo'ylikni o'zingizlarga lozim tutinglar. Albatta rostgo'ylik faqat yaxshilikka yetaydi. Yaxshilik esa jannatga yetaydi. Rostgo'ymi? Demak bu odamda xayriyat bor. Alloh taolo bilan bo'ladigan muomalamiz rostgo'y bo'lishimiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan bo'ladigan muomalamiz rostgo'y bo'lishimiz. Odamlar bilan va o'zimiz bilan o'zimiz qiladigan muomalamizda rostgo'y bo'lishimiz kerak. Rostgo'ylikning avvali xayriyat, oxiri albatta jannat. Wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu va yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'indallohi siddiqan. Rasululloh aytadilar, bir kishi rostgo'y bo'ladi, rost gapiradi. Rostgo'yligida davomiy bo'ladi, davom etib boraveradi rostgo'yligida. Alloh taoloning huzurida siddiqlardan deb yozib qo'yiladi. Naqadar go'zal, birodarlar, Robbingizning huzurida sizni siddiq deb chaqirishligi. Alloh taoloning huzurida bandalarning sifati bor. Falonchi namozxon, falonchi bir ehsonlik, qo'l ochiq inson, falonchi yana bir yaxshi sifat. Endi siddiq degan laqabni olishingiz qanday zo'r narsa bo'ladi? Alloh taoloning huzurida. Va iyyakum val kadib. Payg'ambarimiz aytdilar, yolg'onchilikdan ehtiyot bo'linglar. Fa innal kadiba yahdi ilal fujur. Yolg'on, yolg'onchilik faqat fujur, gunohga yetaklaydi. Va innal fujura yahdi ilan nar. Gunohlar jahannamga yetaklaydi. Qarang, yolg'onchi odam gunohlarga ketadi, gunoh jahannamga boradi. Demak, yolg'onchilik qayerga borar ekan? Yolg'onchilik har qanday zamonda, har qanday makonda, har qanday xalq orasida eng razil, yomon deb odamlar tomonidan tan olingan. Va ma yazalu ar-rajulu yakdibu va yataharral kizba hatta yuktaba 'indallohi kazzaban. Endi bir kishi xuddi sekin-sekin rostgo'y bo'lib, siddiq bo'lib ketganidek, sekin-sekin yolg'on gapirib, kazzob bo'lib ketadi. Bir kishi yolg'on gapiradi, yolg'onchilikda davomiy bo'ladi, hatto Alloh taoloning dargohida kazzob deb yozilib qoladi. Va naqadar achinarli oqibat. Allohning huzurida siddiq deb nomlanishlik, Allohning huzurida kazzob deb nomlanishlik, bu ikkisi hargiz barobar bo'lmaydi. Yolg'onchilik nima o'zi? Yolg'onchilik o'zi nima? Aytayotgan so'zingizni voqelikka to'g'ri kelmasligi. Ya'ni yomg'ir yog'yapti dedingiz. O'zi yog'maydi. Voqelik boshqacha, sizning gapingiz boshqacha. Shu yolg'onchilik deyiladi. Chopa cholasizlar, yo, choy ichib keldik. Choy ichib keldingizmi rostdan? Yo'q, demak siz yolg'onchisiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga kichkinagina qizchalar kelishuvdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qo'lida sut turgan edi. Sutdan ichinglar dedi, haligi qizchalar hayo qilishib, Rasulullohda bir haybati bosib, yo Rasululloh, ichkimiz kelmayapti deyishdi. Shunda payg'ambarimiz qarab turib, yolg'onchilik bilan ochlikni jamlamanglar bir qilib dedilar. Hali ko'ngil uchun aytib qo'yamizmi? Mana qimiz, yo biz hozir qonimiz to'q, yolg'on.
Yolg'on. Yolg'onchilik bilan ochlikni jamlamanglar dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Demak, yolg'onchilik nima ekan? Gapirayotgan so'zingizni voqelikka to'g'ri kelmasligi. Birodarlar, gunohkor odam doim yolg'on gapiradi. Qarang, o'g'irlik qilgan odam albatta yolg'on gapirish kerak. Qarang-da, qaysi gunoh qilayotgan bo'lmasin, fosiq, fojir odam albatta yolg'on gapiradi. Yoki men sizga Xitoydan narsasini koreyskida o'tkazyapman demaydi-da. Kishi rostgo'y bo'lar ekan, demak doim xayriyat usta bo'ladi. Uni rostgo'yligi gunoh qilishidan to'sib qo'yadi. Shuning uchun Rasululloh aytibdilar, rostgo'y bo'linglar, rostgo'ylik faqat yaxshilik olib keladi. Yaxshilik jannatga olib boradi. Endi kazzoblikchi, buni g'irt aksi bo'ladi. Tabuk g'azotiga chiqishda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sahobalarni shijoatlantirdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qatnashgan g'azotlarning eng oxirgisi. Rum degan mamlakatga qarshi o'sha paytdagi eng qudratli mamlakat dunyoda Rum edi. Masofa uzoq, borish kerak Tabukka. Kun issiq, meva-chevalar pishgan, odamlar endi xurmolarni yig'ishlik arafasida turganida ochiq buyruq keldi. Tabukka borishlik kerak. Shunda imkoni bor odamlar hammasi chiqdi. Munofiqlar Rasulullohga yolg'on bahonalarda aytishib, uzrlarini aytib qolishdi. Endi mana shu musulmonlarning ichidan munofiq bo'lmagan, iymonida sobit bo'lgan kishilardan 3 kishi ham Rasululloh bilan birga chiqmadi. Rasululloh qaytib kelganlaridan keyin munofiqlar kelib, "Ya Rasululloh, uyimiz orqa tomon ochiq edi. Ya Rasululloh, sharoitim yo'q edi. Meni borgani ulon." Xullas, yolg'on bahonalar bilan payg'ambarimizdan uzr so'rashdi va haqlariga istig'for aytishini so'rashdi. Payg'ambarimiz uzrlarini qabul qilib, haqqiga istig'for aytib qo'ydilar. Endi ana 3 kishi keldi. Ular Ka'b ibn Malik, Marar ibn Rabi'a, Hilol ibn Umayya. Uchalasi keldi-da, Ka'b ibn Malik aytadi, "Rasululloh menga shunday qaradilar-da, ha, siz nimaga qoldingiz?" dedilar. "Ma xilafak." Mana shu yerda yolg'on gapirib qo'ysa, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bo'pti deb qo'yib yuboradi. "Ya Rasululloh, meni hech qanaqa uzrim yo'q" dedi. Nafsi zaifligi yalqovlik. Yana 2 kishi, yoshi kattaroq bo'lgan bu 2 kishi ham shu gapni aytishdi. Uyiga qaytib kelgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hukm qildilar, hech kim gaplashmasin bu 3 kishi bilan. "Amma hada faqat sadoq" dedi Rasululloh. "Bu" dedi, "to'g'risini aytdi" dedilar. Ya'ni bu degani avvalgi ha bari uzr so'raganlari nima edi? Yolg'onchi edi. Uyidagilar malomat qilishdi. Ka'b ibn Malikni qarindoshlari, hamma odamlar uzr aytdi, Rasululloh qabul qildi. "Nimaga aytib qo'ymading?" dedi. "Men yolg'on gapirmayman" dedi. "Mendan boshqa odam ham shu gapni gapirdimi?" "Ha, Hilol ibn Umayya, Marar ibn Rabi'a shu gapni gapirdi. Ularning ahvoli nima bo'lsa, meniki ham ahvolim shu bo'ladi" dedi. 50 kun davom etdi odamlarni gapirmasligi. Hatto keyin buyruq bo'ldi, ayoli o'zining oilasiga borib turish kerak. Hatto ayoli ham uyda ozgina xizmatini qilib turgan edi, hatto ayoli ham gapirmayotdi. Endi ayolini payg'ambarimiz uyiga ketishligini buyurdi. Oqibati nima bo'ldi? Birodarlar, bitta yolg'onini, bitta zaifligi, bitta zaifligini, o'zini nafsini yenga olmaganligini yolg'on gapirib yopib qo'yishi mumkin edi, lekin bular rost gapirishdi. As-sidqu manjat. Rostgo'ylik insonni najotga yetkazadi. Keyin Alloh taolo ularning tavbalarini qabul qilganligi haqida oyatlar nozil qildi. Alloh ularni kechirdi. So'ngra aytdi: "Ya ayyuhallazina amanu ittaqulloha va kunu ma'as-sodiqin." Ya iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqinglar va sodiq, rostgo'ylar bilan birga bo'linglar. Hamma gapiryapti-da, yolg'onda. Hamma qilyapti-da, tarozidan urishdi. Hamma qilyapti-da, sutga suv qo'shlaydi. Atrofingizdagilar bari o'shnaqa bo'lsa, siz ham o'shlardan yuqtirasiz. Alloh taolo buyuryapti: "Ey iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqinglar va rostgo'ylar bilan bo'linglar." Atrofingizdagilarning rostgo'yligini ko'rganingizda bu yuqadi sizga. Xuddi yolg'onchilik undan nima o'g'yandek yuqqanidek. Sinig'idan boshqasi ularni avf qilinishiga rostgo'yligi sabab bo'ldi. Mana endi qarang, hozirgi kunda qarasangiz, ayrim kofirlar, g'ayri dinlar rostgo'ylikni shunday o'zlariga prinsip qilib ushaganki, o'zini zarariga bo'lsa ham to'g'ri gapiradi. Dunyoviy hurmat e'tibori, reputatsiyasi ketib qolmasligi uchun zarar bo'lsa ham to'g'risini gapiradi. "O, qoyili, tovarni ajratib turib, monosi 8 so'mdan monosi 10 so'mdan dedi, qara, kofir bo'lsa ham" deb turib,
rost ish tutsa biz uje hayron bo'ladigan bo'lib ketganmiz aqllarimiz. To'g'rimi? Juda oson bo'lib ketgan tilimizga yolg'on. Aka zararga beryapman dedi. Aka o'zi shunaqa kelgan, hech o'ylanmasdan chiqardi tilingizdan. Ya'ni shu narqa kelgan o'zi zararga beryapman degan narqizdan keyin yana tushirib berasiz. Mana g'arbda shunga bir dasturlar, programmalar bor. Chet tilini biror bir tilni o'rganmoqchi bo'lsa, o'sha g'arbda shu tilni egalari bo'lgan bir oilaga tilni o'rganayotgan bola yigitmidi, qizmidi, joylab qo'yadi. Bir oy, ikki oy yashaydi, shu til egalari bilan birga yashab, muloqot qilib tilni o'rganadi. Arabistonlik bir yigit ana shu g'arbga boradida, ularda tilni o'rganishlik uchun bir oilaga uni ham shu boyagandagidek biriktirib qo'yishadi. Haligi g'ayridin kishi ayoli bilan bir yoqqa ketishlikdan avval haligi musulmon yigitga aytdiki, bizda-da falon joyga ketyapmiz ayolim bilan, mo kichkina qizim bilan o'tirib tura olasanmi? Ha, men o'tirib turaman. Ular ketishdi, hali musulmon yigit qoldi, kichkinagina qizcha. Oshxonasida yugurib-yugurib bir vazani sindirib qo'ydi. Bari rasa yig'ladi hali bir 4 ga yoki 5 ga kirgan qizcha. Yig'ladi. Nima yig'layapsan? Sindirib qo'ydim, onamga nima deyman? Ha, yig'lama. Onang kim sindirdi deb so'rasa, meni sindirdi deb qo'y dedi. Men yangisini olib beraman, mushkula hal bo'ladi dedi. Rozi bo'ldi. Kechki payt otayna keldi, g'ayri deyin. Qarasa vazni siniq. Kim sindirdi deb qizidan so'radi. Mana akam sindirdi dedi. Men uni olib beraman dedi, shu bilan mushkula hal bo'ldi. Kechki paytga borib, haligi 5-6 yashar qiz yig'ladi. Tabiati ko'tarmadi yolg'on gapirganligini. Chunki ota-onasidan faqat rostgo'ylikni o'rganganida g'ayri deyin bo'lsa ham, ota-onasi unga yolg'on gapirmaganida, yolg'onni kasb qilib ulgurmaganida bu murg'ay qalb. Yig'laverdi. Onasi nimaga yig'layapsan deb so'raganida, men bir narsani yolg'on gapirib qo'ydim, shuni tan olishim kerak dedi. A nima bo'ldi? Vazani ona bola emas, men sindiruvdim dedi. Bu qizchani otasi keldida haligi musulmon yigitga, sen bizning uyimizga kelib yashaganlarning ichida axloqing eng zo'ri eding. Lekin seni hozirgi qilgan ishingni kechirib bo'lmaydi. Men qizimni rostgo'ylik ustida tarbiya qilyotgandim. Sen unga yolg'onchilikni o'rgatibsan. Endi biz uyimizni bo'shatib qo'y, boshqa uy qidir dedi. Rostgo'ylikni ham, yolg'onchilikni ham qayerdan o'rganar ekan birodarlar? Siz bilan bizdan. Yo'q deb qo'ydingiz-ku. Alloh taoloning payg'ambarlari, anbiyolari rostgo'y edi. Hammasi. Ismoil alayhissalomni Alloh taolo maqtab, innahu kana sodiqal va'di. Dar haqiqat u va'dasi rost edi dedi. Idris alayhissalom maqtab, innahu kana siddiqon nabiyya. Dar haqiqat u juda rostgo'y payg'ambar edi dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eng rostgo'y kishi bo'lganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Qurayshlar nima deb laqablashar edi? As-sodiqul amin. Hech qachon Rasululloh yolg'on gapirmaganlar. Hech qachon. Rasulullohchi hazillashsa ham rost gapirib hazillashardilar. Men jannatga kiramanmi dedi bir qari kampir. Yo, siz jannatga kirmaysiz dedi. Yig'lab ketdi. Dili vayron bo'ldi, chaqirib kelinglar. Kampir holda kirmaysiz dedi. Xursand bo'lib ketdi. Hazillarimiz nech foiz yolg'on bizni? Abdul Qodir Jiloniy solih obid kishilardan edi. Yosh ekan, yosh ekan. Karvondaylar bilan bir safarda ketayotganida qaroqchilar to'sib, hammasini to'ntuq qilib, qancha puling bor, qancha puling bor, popasa qilib pulini olishni boshladi. Qaroqchilardan bittasi keldi, hali yosh yigitchaga, "Nech puling bor?" dedi, "40 dinor" dedi. Haligi yosh bolada buncha pul nima qiladi deb ishonmadi-da, o'tib ketaverdi. Yana bittasi keldi, "Qancha puling bor?" dedi. "Ha, 40 dinor" dedi. "Meni masxara qilyapsanmi?" dedi. "Yo'q" dedi. Yetalab boshlig'ini oldiga bordi. "Mana u 40 dinorim bor", deyapti. Boshliq so'radi, qaroqchilarning boshlig'i. "Qancha puling bor?" "Ha, 40 dinor pulim bor." "Chiqardi." "Chiqardi." Rost gapirganligini ko'rib turib, "Nimaga bunday qilding?" "Onamga hech qachon yolg'on gapirmayman deb va'da berganman" dedi. "Va'dam ustida turaman" dedi. Qaroqchilarning boshlig'i, birodarlar, mana shu balani qilgan ishidan hayo qilib, uyalib, hammasini qo'yib yubordi. As-sidqu manjat. Rostgo'ylik birodarlar najot yetkazadi. Lekin yolg'onchilik esa qarang-da, yolg'onchi odam bitta yolg'onni gapiradi, endi shu yolg'onni ochilib qolmasligi uchun yana bitta yolg'on gapiradi.
Shu bilan ketaveradi. Shu bilan ketaveradi. Bandani Parvardigorining huzuriga ko'tarib oboradigan eng yaxshi narsasi rostgo'ylik. Bandani Parvardigorining huzuriga ko'tarib boradigan eng yomon narsasi yolg'onchilik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Baytul Maqdisga Isro va Miroj voqeasi mana sirat darslaridan o'tganmiz bilasizlar. Bir kechada Baytul Maqdisga borib kelganligini Qurayshga aytdilar. Qurayish ishonmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni mana endi sen yolg'onchi bo'lding deb yolg'onchiligiga o'zlaricha bir hujjat topishgan bo'ldi. Ammo Rasululloh sollallohu alayhi vasallam isbotlab berdiki, ular Baytul Maqdisni, Masjidul Aqsoni sifatlab ber deganlarida qayetini so'rasa Alloh taolo ko'rsatib turaverdi, aytib berdi. Rostgo'yligi ma'lum bo'ldi. Yana qarab turing, Abu Bakr Siddiq Rasulullohga shunaqa ishongan, shunaqa tasdiqlagan kishi bo'lganki, hatto ayrim musulmonlarning payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bu gapida ikkilanib qolishdi. Abu Bakrga borib, "Ey Abu Bakr, Rasululloh falon falon deyaptilar. Bir kechada Baytul Maqdisga borib kelganmiz, ikki oy kerak bo'ladi bizga. Nima deysiz?" deyishganida Abu Bakr Siddiq gapini qarang. Agar Rasululloh shu gapni aytgan bo'lsa, tahqiq rost aytibdi. Va mana shu kunda Abu Bakr As-Siddiq degan laqabni oldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning rostgo'yligiga zarracha shubha qilmagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tush ko'rdilar, tushida ikkita farishta yetalab olib ketdi. Qabrda azoblanayotgan ayrim kishilarning holatini ko'rsatishdi. Bir odam yerda yotar edi. Shalqamchi yotgan, yonboshida yana bir odam bor, qo'lida temirdan bo'lgan sixi bor. Haligi yerda yotgan odamni yonboshlatib turib, og'ziga tiqib, yirtib quloqiga choboradi. Yana sixni chiqarib turib, ko'ziga tiqib turib, yonboshgacha yirtadi. So'ngra ikkinchi yonboshiga yonboshlatadi. Xud tushishdi, chop tomonida takrorlaydi. Avval og'zini yirtib quloqiga choboradi, keyin ko'ziga tiqib, ko'zini yirtib yonboshiga choboradi. Ikkinchi tomonini yirtib azolab oborguncha birinchi tomon bitib qoladi, bu tomonni yotkizib shu ishini takrorlaydi. Farishtalardan so'radi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu kim? Bu nima sababdan bunday bo'ldi? Qiyomatgacha shu azobni ko'radi. Bu shunday bir yolg'onchiki, yolg'onni gapirib, yolg'on bilan ufqni to'ldirgan edi. Mana shu joyini ozgina gaplashamiz. Yolg'onchi edi. Shuyla emas, ufqni to'ldirardi. Nima degani? Avvalgi zamonlarda bir odam bir majlisda bitta yolg'on gapni gapirsa, shu majlisda tugar edi. Ja bo'lsa bitta ikkita odam eshitadi, ertasi kuni yo'q bo'ladi. Ammo hozirgi kunda qo'limizdagi telefon apparatlarimiz bilan bizga bitta yolg'on xabar kelsa, siz uni to'g'ri noto'g'riga bilmaysiz, sizga keldi, siz ham 70 ta odam bor guruhingizda bitta jo'natasiz. U 70 tani 70 ta odam bor tarqatdingiz, ufq to'ldimi? Sizni teshirmasdan yolg'on gapni tarqatganingiz butun ufqni to'ldirib tashladi. Dunyoda nariga burchiga ham bordi. Sizga kerakmi shu xabarda tarqatishlik? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, kishi eshitganki gapini ko'tarib yuraverishligi yolg'onchi ekanligiga yetarli dalil. Qaytarib aytaman, kishi eshitganki gapini yetkizayotganligi teshirib-teshirmasdan ko'tarib yurganligi yolg'onchiligiga dalil. Qo'lingizdagi narsaga yaxshi xabar ham keladi, yomon xabar ham keladi. Tarqataverasizlar-da. Nimaga shu bekarga o'ylab ko'rganmisizlar? Prilojeniya o'zi ham bekarga, uni ishlatish ham bekarga. Nimaga o'ylab ko'rganmisizlar? Nimaga somordagi osh bekarga emas? Nimaga hamma yo'q pulligi, nimaga bular bepul? Musulmonlar o'rtasida fahsh munkar yoshlikka juda ham yaxshi asbob. Ha, yaxshilik ishlasa ham bo'l, lekin yomonlikka ko'proq ishlayapti. Chunki yolg'on chiqib tashayotgan narsa, lardan bittasi mana shu qo'limizdagi telefon bo'ladi. Demak, birodarlar, bitta yolg'on gapni eshitadi, yana tarqatadi, shu buni uyquni to'ldiradi. Endi telekompaniyalarchi? Yangilik tarqatadigan telekompaniyalar yolg'on xabarni tarqatganda ular ham ufqni yolg'onga to'ldirmayaptimi? Ikkinchi, siz yolg'onda tarqatib bo'lganingizdan keyin noto'g'ri edi bu, adashibmiz deb turib, keyin bu xabar yolg'on ekan deb keyin xabar tarqatsangiz ham endi kech bo'ldi. Odamlar falonchini manandaqa ekan deb o'ylab bo'ldi o'sha. To'g'rimi? Umrini oxirigacha oqlanolmay o'tib ketadi. Siz tarqatgan yolg'on tufayli. Eng katta yolg'on Alloh azza va jallaga qilingan yolg'on.
وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذ۪ينَ كَذَبُوا عَلَى اللّٰهِ وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّ عَلَيْسَ ف۪ي جَهَنَّمَ مَثْمَ لِلْمُتَكَبِّر۪ينَ En katta yolg'on Allohning sha'niga yolg'on gapirishdi. Qiyomat kunida Alloh sha'niga yolg'on so'zlagan kimsalarning yuzlari qora holda ko'rilsiz. Yo jahannamda mutakabbir kimsalar uchun joy yo'qmi? En katta yolg'on Allohning sha'ni yolg'on gapirishdi. Undan keyingi katta yolg'on Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sha'ni yolg'on gapirishdi. Rasululloh aytganlar la takzibu alayya. Meni sha'nim yolg'on gapirmanglar. Man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kim meni gapirmagan gapimni payg'ambar gapirdi deb gapirsa, meni sha'nim yolg'on gapirsa, jahannamni to'risidan joyini tanlab olsin. Aniq bilmaysizmi? Payg'ambarimiz aytdi demang. Illo jahannamni to'risidan yolg'onchilar qatoridan joyingizni tanlab olasiz. Seni shubhalantirgan narsani qo'yginda shubhasizni olgin. Rostgo'ylik, xotirjamlik olib keladi. Yolg'on insonni xavotirga solib qo'yadi. Rost gapirgan bo'lsangiz qo'rqmaysiz, ikkilanmaysiz. Ammo yolg'on aralashtirib qo'ygan bo'lsangiz, ikkilanasiz, qalbingiz istirobga tushadi. Shuning uchun birodarlar, telefonga kelgan hamma narsani tarqata olmaylik. Shubhali narsadan uzoq bo'laylik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rostgo'y odam bo'lganlar. Va sahobalarni ham rostgo'ylikda tarbiyalaganlar. Farzandlarimizni tarbiyasida ularni rostgo'y bo'lishiga qattiq e'tibor berishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldida bir ayol bolasini ovutish uchun xurmo beraman dedi. Ya'ni yig'lama xurmo beraman, uyga borsang xurmo beraman. Bir fe'lini qilmasligi uchun bo'lsa kerak. Rasululloh qarab turib, rostdan berasizmi? Rostdan xurmo bormi dedilar. Hali-hali ha dedi. Agar shu aytgan xurmoni bermasangiz, Alloh taoloning huzurida siz uchun bitta yolg'on yozib qo'yilgan bo'lardi dedi. Ana bobo kelyapti. Ana bobo kelyapti. Yo'q. Yolg'onni enasidan ko'ra o'rganyapti. Shuning uchun birodarlar, rostgo'ylik va kazzoblik bu ikkisi hargiz teng bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo barchamizni rostgo'y siddiq bandalardan bo'lishini tavfiqini bergan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.